Akalar, videoda o'tkazib yuborishim yo'q, chunki sizlarga foydali ma'lumot topib qo'ydim. Labo doprasidan uzun tarmoq chiqar ekan. Bu labo sig'ib qolgan joyga borsa bo'ldi, sig'adigan joyga kirib olsa bo'ldi, sizlarga juda uzun butun tarmoq chiqarib beradi. Agar bilsanglar, uylardagi, tominglardagi tanlovda uloqlari ko'p, u uloqlardan chakka o'tib ketadi ma'lumot kerak bo'lsa. Uloq bo'lganki joydan kilaylanadi, chukulaydan chakka o'tib ketadi. Tanlovdan bo'lsa umuman chakka o'tish degan narsa yo'q, chunki boshidan oxirigacha без uloq, без chak tushadi. Eng bizga yoqqan joyi, qo'yib ketgan tanlovimizga garantiya bera olamiz. Garantiyamiz 10 yil. Motorga turibdi. 15 metr. 16 metrga keldi. Qisqasi, zo'r tanlov. Reklama emas. Bir so'm pul olganimiz yo'q, reklama qilib beramiz deganimiz yo'q. Ulardan iltimos qilgani yo'q. Biz faqat sizlarga foydali bo'lsin deb chiqaryapmiz. Bu videodan sizlar ham foydalanib qolsanglar, biz xursand bo'lamiz. Bizda maqsad shu, akalar. Akalar, sizlarga kimgadir shunaqa xizmatimiz kerak bo'lsa, choksiz tanlov kerak bo'lsa, shu pastdagi raqamga aloqa chiqaverasizlar. Bu akalar, obuna bo'lib, layk bosishdan chiqmasin, akalar.